Iflos, isqirt marazlar bor, shunaqa ko'payib ketyapti-da. Salla ishonlaring, mana shu videoni ko'ryapsizlar, oxiratda yonasanlar. Akalar, hech kim aldanib qolmasin. Mana shu videoga like bosib qo'ying. Hammaga tarqatinglar. Мошенник lar ko'payib ketganda. Akalar, Murodal akam o'zi rak kasalligi bo'lganlar-da. Bularga zo'rg'a pul yig'yapmiz. O'sha мошенник lar mani nomimdan sun'iy intellekt orqali ovozimni o'xshatib, bularga telefon qilishganda: "Aka, men Ibrohimman, to'rtta kartaga pul tushyapti-yu, o'sha to'rtta kartadagi pulni bitta Humo kartaga o'tkazing", deyishgan. Bular ham soddalayu, bilmaydilar. Bitta kartaga o'tkazganlar, "E, sizga pul tashlayapmiz, o'shani kodini aytvoring", deyishgan. Bular ham kodni aytvorganlar и hamma pulni yechib olibdi-da, akalar. Manga uydagilari shunaqa siqilib, yig'lab telefon qilishyapti. Onalari, ayollari, o'zlarini ham mazalari qochib qoldi. U yerda yaxshigina pul bor edi. O'zi ishoninglar, bir 2 haftada Hindistonga borishlari kerak edi. Endi, akalar, biz o'zimiz kartalarni kontrolga olamiz, unaqa ishga yo'l qo'ymaymiz. Bitta sizlarni поддержка lar kerak bo'lyapti. Hozir bular rak kasalliklarini o'simtasini tezroq oldirib tashlamasalar, bu уже miyaga qarab chiqib ketayotgan ekan. Уже miyagacha yetib borsa, buni oxiri o'lim bilan tugashi mumkin ekan. 7 yosh shirin qizchalari bor. Oilalarini bag'rilarida qolishlarini xohlaymiz-da. O'shaning uchun sizlarni поддержка lar kerak bo'lyapti, akalar. Iltimos sizlardan. Pastda kartalar qoldirib qo'yganmiz, akalar. Qo'ldan kelgancha поддержка qilib yuboringlar, iltimos sizlardan. Agar siz mablag' tomonlama yordam qila olmasanglar, mana shu videoga shundoq like bosib qo'ying, aka. O'sha like bosasiz, ko'pchilik shu video tarqaladi. 20 ta, 30 ta saxiy insonlarga jo'natib qo'yinglar. O'sha like bosasizlar, jo'natasizlar, o'shandan ko'rgan insonlar shularga ehson qilsa, siz ham savobga sherik bo'lib qolasiz. Hindistonga срочный bormasalar bo'lmaydi. Operatsiyalaring narxi 15 ming dollar ekan. Shu kartaga 1000 so'mmi, 10 ming so'mmi, 100 ming so'mmi, farqi yo'q, bilasizlar-ku. Savobi katta kichigi bo'lmaydi. Agar siz naqd pul beraman desanglar, pastda mana Murodal akamning raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Aka, mahalla qayerda edi o'zi? Chilonzor, Oqtepada. Sizlar menga birini berasizlar, Alloh sizlarga 10 barobar qilib qaytarsin. Shunaqa gap, akalar, мошенник lardan ehtiyot bo'linglar. Максимальный bu videoni tarqatib qo'yamiz.